Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda. Kirib kelayotgan yil boshida o'zbekistonliklar 3 kun dam oladi. O'zbekistonlik dasturchilar Amir Temur haqidagi birinchi tarixiy o'yinni taqdim etdi. O'zbekiston 8 davlat bilan xalqaro aviareyslarni to'xtatdi. Abdukarim Mirzayev Turkiyadan deportatsiya qilinmaydi. Toshkentda yuk avtomobillari harakati uchun cheklovlar o'rnatiladi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Agar sizda harorat, mushak va bo'g'im og'riqlari, et uvishi, burun bitishi, allergik rinit, bosh og'rig'i, tumov, aksirish kuzatilsa, Jaraflu qabul qiling. Yana ikkita xususiyati spirtli ichimliklardan keyingi bosh og'riqni qoldiradi, ishtahani ochadi. Jaraflu qabul qiling. Kasaldan xoli bo'ling. Yangi yil boshida ish haftasining davomiyligidan qat'iy nazar barcha xodimlar ketma-ket 3 kunda ham olishadi. O'zbekiston prezidentining 2021 yilda rasmiy sanalarini nishonlash davrida qo'shimcha ishlanmaydigan kunlarni belgilash va dam olish kunlarini ko'chirish to'g'risidagi farmoniga muvofiq ish haftasining davomiyligidan qat'iy nazar 2021 yil boshida barcha xodimlarga quyidagi sanalar dam olish kuni hisoblanadi. 1 yanvar juma, 2 yanvar shanba, 3 yanvar yakshanba. 2 yanvar shanba kunidagi dam olish kuni 6 kunlik ish haftasida ishlovchi xodimlarning mehnat ta'tiliga ta'sir etmaydi. Mobil, konsol va video o'yinlar ishlab chiqaruvchi o'zbekistonlik dasturchilar guruhi UH Games Amur Timur haqidagi Mangu Sarkarda nomli birinchi tarixiy o'yinni namoyish etdi. Video o'yin taqdimoti 19 dekabr kuni Toshkent yoshlar forumi doirasida bo'lib o'tdi. Taqdimotda aytilishicha, Mangu Sarkarda Unreal Engine texnologiyasidan foydalangan holda ishlab chiqilgan Markaziy Osiyodagi ilk video o'yindir. Undagi harakatlar 14 asrdagi tarixiy faktlarga asoslanadi. Bunda tarixiy syujetlardan tortib kichik detallargacha aniqlikda ishlab chiqilgan. Qahramonlarning kiyimlari va qurollari uchun esa Amir Temur muzeyidagi eksponatlar o'rganib chiqilgan. Barchasi faktlarga asoslangani bilan biz o'yin davomida Amir Temur obrazidan to'g'ridan-to'g'ri foydalanmadik, chunki qandaydir tarixiy xatolikka yo'l qo'yish mumkin. Shu sababli biz Sohibqironning tansoqchisi obrazidan foydalanganmiz. Shunday bo'lsa-da, video o'yinda o'yin strategiyasi, barcha yurishlar rejasini Amir Temur zada deydi dastur hammualliflaridan biri Alisher Tojiyev. O'zbekistonga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi bayonot bilan chiqdi. Unda aytilishicha, so'nggi kunlarda ayrim xorijiy mamlakatlarda, xususan Buyuk Britaniya, Italiya, Daniya, Avstriya, Avstraliya, Niderlandiya va Janubiy Afrika Respublikasida yangi koronavirus infeksiyasi aniqlanish holatlari soni tubdan oshib ketdi. Epidemiologik vaziyat keskin yomonlashuvi kuzatilmoqda. Xususan joriy 20-dekabr holati Buyuk Britaniyada kunlik kasallik holati 36 mingga, Germaniyada 21 mingga yaqin, Italiyada 15 mingdan, Niderlandiyada 13 mingdan, Janubiy Afrika Respublikasida 9 mingdan ziyodni tashkil etmoqda. Ushbu mamlakatlardagi epidemiologik vaziyatni inobatga olgan holda aksariyat Yevropa va boshqa davlatlar tomonidan epidemiologik vaziyatni murakkablashtirmaslik maqsadida yuqoridagi davlatlar bilan xalqaro aviatashuvlarni cheklash bo'yicha qarorlar qabul qilindi. Istanbulda hibsga olingan o'zbekistonlik jurnalist Abdukarim Mirzayev Turkiyadan deportatsiya qilinmaydigan bo'ldi. Uning ozod etilishi esa vaqt masalasi deyiladi jurnalist ishlab kelgan telekanal axborotida. Eslatib o'tamiz, Abdukarim Mirzayev 11 dekabr kuni Turk politsiyasi tomonidan qamoqqa olingan edi. Advokatning ma'lum qilishicha, u go'yoki shubhali shaxslar bilan aloqadorlikda gumonlanib qo'lga olingan. Dastlabki tekshiruvlarda mazkur gumon tasdiqlanmagan bo'lsa-da, jurnalistni Turkiyadan deportatsiya qilishga qaror qilingan. O'zbekiston Bosh prokuraturasi O'zbekistonda Abdukarim Mirzayevga nisbatan hech qanday ish ochilmagani va u qidiruvda emasligini ma'lum qilgan. Axloqiy ma'rifiy mavzulardagi hikoyalari bilan tanilgan jurnalist ayni paytda Turkiyaning Kastamonu universiteti kommunikatsiyalar fakulteti jurnalistika bo'limi magistranti sanaladi. Toshkent shahar hokimining Toshkent shahar ko'chalaridagi tirbandlikning oldini olish maqsadida transport vositalari harakatini tartibga solish to'g'risidagi qarori loyihasi e'lon qilindi. Toshkent shahar ko'chalaridagi tirbandliklarning oldini olish maqsadida poytaxt hududida N1 toifali, ya'ni yuk tashish uchun mo'ljallangan eng katta vazni 3,5 tonnadan oshmaydigan avtotransport vositalaridan yuqori transport vositalari harakati tig'iz vaqtlarda, ya'ni ertalabki soat 7:00 dan 10:00 ga qadar, kechki soat
soat 17:00 dan 20:00 ga qadar foydalanish cheklanishi mumkin. Favqulodda va shunga o'xshash kechiktirib bo'lmaydigan choralar ko'rilishi talab etiladigan hollarda qonun va qonunosti hujjatlari bilan belgilangan imtiyozli maxsus transport vositalarining harakatlanishi bundan mustasno. Siz Kyumunuz Axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.